Sız dana ustasız, sız şifakarsız, çevarsız, alımsız, hem tedbirkarsız, kardan boş kutargan boy çiçek dek bak, sız yeşil baharsız, sız lalazarsız, erkekler cahlını, gaha kahrını, kutargan caningiz rastan kırk demi, bolam ailem de bilmeysiz aram, dünyanın var sabrı aytin sizde mi? Onasan ey ayol baringa şükür, erkek senden taptı halavat huzur, ozin uhlat şirin bolalarinle, tongda kulça yapıp ularını uyg'ot. Yaşırın keng kuchli yelka ortiga, seni topolmasın dünya tashvishi, o'tga otay verma nozik joningni, ro'zg'or teshik ko'za to'lmaydi ichi, sen husningni asra, o'zingni asra. Xushbo'y guldastadek ko'zni quvontir. O'tadi o'sha to'y, o'sha bazmlar, sen yoring ko'ngliga qasrlar qurdir. Sen uchun tog'larni parchalar erkak, olovga kiradi, suvga kiradi, istagan narsangni bugun bo'lmasa, ertaga albatta olib beradi. Beshikning boshida, tandir qoshida, turganing asl hayotning zavqi. Doim sevimli bo'l ey munis ayol, seni tark etmasin yashamoq zavqi. Gulga to'ldiraylik to'rt tomoningiz, eng nafis sovg'alar sizniki bo'lsin. Siz mehr qasridan malika bo'ling, barcha tashvishingiz bizniki bo'lsin. Faqat mehr o'tsin, muhabbat o'tsin qildan nozik ko'ngil ko'prigingizdan, tomchilasa sevinch tomchilab tursin, qoshni o'pib turgan kiprigingizdan. Oftobga bag'ridan taft bergan ayol, baxtli bo'lmasa-da baxt bergan ayol, borliging qanchalar yaxshidir seni, bu rangsiz dunyoga rang bergan ayol. Kirib kelayotgan 8-mart xalqaro xotin-qizlar bayrami bilan Toshkent Davlat iqtisodiyot universiteti Samarqand filialining barcha xotin-qizlar jamoasini, qolaversa tahsil olayotgan qizlar talabalarimizni chin ko'ngildan umumiy filial jamoasi nomidan, shaxsan o'zim nomidan chin yurakdan tabriklayman.